Rasmiy YouTube sahifalarimizda Toshkent shahar Olmazor tumanida joylashgan Davr Bank Olmazor filiali tadbirkorga nisbatan suniy qarzdorlik yaratganligi bo'yicha video materiallarni joylagan edik. Aspekt 24 jamoasi bugungi sonida undan ham qiziqarli holatlarga duch keldi. Tadbirkor sudyaning xatti-harakatlariga alohida urg'u berdi. Shundan so'ng Aspekt 24 jamoasi Toshkent shahar Shayxontohur tumanlar aro fuqarolik sudi sudyasi Abbosov sirtdan chiqargan qarorini va da'vo hujjatlarida juda ko'p nohaqlik, noqonuniy xatti-harakatlar borligini va sudya tomonidan adolona ko'rib chiqilmaganligi, juda ko'p qonun buzilish holatlari borligi bo'yicha e'tiroz bildirdi. Tadbirkor yetarlicha dalil isbotlarni sudya Abbosovga taqdim etishiga qaramay, sudya nima uchun Olmazor filiali Davr Bankning talablarini qo'llab-quvvatlayapti. Eng qizig'i surishtiruv natijasida yig'ma jildlardan nusxa olingan bo'lib, nusxalar tadbirkor taqdim etgan hujjatlarning hech biri yo'qligi va tadbirkor sud jarayonida ishtirok etishiga qaramasdan umuman qatnashmagan degan mazmunda chaqiruv qog'ozlari jo'natilgan. Tadbirkor sababsiz kelmagan bo'lsa, surishtiruv davomida esa ushbu holatlarni aks keltirilgan xat-hujjatlar agentlik xodimlari e'tiborini tortdi. Agar tadbirkor sud jarayonida qatnashmagan bo'lsa, nega tadbirkorning sud jarayonlarida qatnashganligi haqida sud binosida qo'riqlash xodimlari tomonidan tasdiqlangan hujjatlar mavjud? Toshkent shahar Shayxontohur tumanlar aro fuqarolik sudi sudyasi Abbosov jon jahdi bilan qaysidir mansabdorning buyrug'ini bajaryaptimi yoki Davr Bankdan manfaatdormi? Tadbirkor sirtdan chiqargan qaror yig'ma jildidagi soxtalashtirishlardan norozi bo'lib, ushbu sirtdan qabul qilingan qarorni bekor qilish va qayta ko'rib chiqish uchun Shayxontohur tumanlar aro sud raisiga ariza bilan murojaat qildi. Ushbu voqeadan so'ng sudya Abbosov nega mehnat ta'tiliga chiqarildi? Ushbu holat ham albatta hammaga qiziq bo'lsa kerak. Bu mavzuga keyinroq to'xtalamiz. Tadbirkorni ishini ko'rishni boshlagan sudya ham sudya Abbosovni ayblarini yashirish uchun tadbirkorga hech qanday noqonuniy xatti-harakatlar va ishni bir tomonlama olib bormaganligi, hozirgi kunda sudya Abbosov mehnat ta'tiliga chiqqanligini tasdiqlab, ushbu ishni ko'rib chiqishni o'z zimmasiga qoldirganini, keyingi sud majlisi boshqa kunga qoldirilishini ma'lum qildi. Tadbirkorning yashash manziliga 16 fevral 2024 yil soat 11:00 tayinlangan ochiq sud kuni xabarnoma jo'natilgan. Ammo negadir tadbirkor hafsalasi yo'qligi va sud raisi sudya Gulyamovadan shubhalanishini aytib o'tdi. Tadbirkorni aytishicha, o'sha kuni sud zali ochiq deb e'lon qilingandan so'ng, tadbirkor sudya Gulyamovadan o'z huquqidan foydalangan holda prokuratura va savdo sanoat palatasidan vakillarini qatnashishi va audio yozuv bilan sud jarayonlarining boshlanishini iltimos tariqasida so'raganda, sudya Gulyamova negadir inobatga olmasdan bank vakiliga so'z berdi. Lekin har doimgidek har xil raqamli hisoblar va tadbirkorni yanada hayratga soladigan hujjatlarni sudyaga taqdim etganligini aytdi. Shu joyda savol tug'iladi. Sudya xolismi yoki Davr Bankning shtatdan tashqari xodimimi? Kuni kecha Oliy Majlis sud raisi Baxtiyor Islomov sudyalar notarius bo'lib qolmaslik haqida gapirib tanbih berdi. Bu joyda nafaqat notarius, balki bank xodimiga ham aylanib qolyapti. Bizning shaxsiy fikrimiz.